Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli kuzatuvchilar. Xo'p, bizga Cobalt mashinasi kelganda, buni hozir switch mushuklarni almashtirib berdik. Jichcha tikot o'ynayotgandi. Zastonkani ochib ko'rsak, holatini ko'rib turishlar. Bu usta borganda oxirgi usta nima qilmoqchi bo'lgan, hayronman, germetik qilgan, u qaranglar, klapanlargacha germetik o'tib ketgan. Pomni. Endi buni atay qilgan demaymiz albatta, nu lekin e'tiborsizlik qilgan. Germetik surgani pomni oqizib olgan. Endi ustakalarimizga jichcha iltimosimiz shu narsalarni jichcha e'tibor berib qo'yinglar. Hozir chiqarganimizdan keyin egasi aytayapti. Endi qas ustadaligini ham aytdi, bizga palon joyda dedi. Nu lekin biz aytmaymiz. Be'tiborlikcha qildi deb hozir shu ustadan nolayapti bizga. Endi biz ham ustamiz, sizlar ham ustasizlar. Shu narsalar jichcha bir e'tibor bilan qilsak, xudo xolasa olayotgan pulimiz ham halol bo'ladi. Albatta ustani ayblamayman, chunki atay qilib buni qilmaydi hech kim. Nu lekin e'tiborsizlik qilgan. Ehtimol shogird qilgandir. Yangi shogirdlar qilgandir, boshqa qilgandir, nu lekin mana shu ahvol. Endi bu gazatorga bunaqa germetik surkamasdan akalar jichcha rezinkadan, jichcha kamirdan prokladka yasab turib, bitta qatirib qo'ysanglar bundan ko'ra yaxshiroq xizmat qiladi. Bu ustalarimizga murojaat, klientlarimizdan shu narsani qilayotganda ko'rib, yaxshilab talab qilib olinglar akalar.